Afg'oniston, Qandahor viloyati, 18-iyul, tongi soat 5:02. Tango, Charlie'nin bölümesi pıstırmaya düştü. Ularga yukarıdan yordam veriş gerek. Bu yerde kalışımız mümkün değil. Orkaya kaydı bir okulu kuluşki mecburmaz. Eğer kulak düşsek, tamamısını kırıp taşlaşadı. Orkaya! Kanı bulayınla! Gettik, gettik, gettik! Kanı! Tezrak, tezrak, tezrak! Turorningdan. Rey, dur. Ular hali tirik. Ketdik. Bol, o'rningdan dur. Ularni tiriklayin qo'lga olishimiz shart. Tezroq bo'linglar. Ta'sir ko'rsatisha olmaydi. Topdik, qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar, taslim bo'l. Qani yurlaring. Tez, tez, tez. Tez choq, tez choq. Tez choq. Shoshma. Bunisi hech kim emas. Endi sotadigan narsamiz bor. Nimaga? Ey, sen murdasan. Ey, yo'q, yo'q. Bunga jur'at qila olmaysan. Yo'q, bu vahshiylik axir. Vahshiylik. Rey, yo'q, hammasi joyida, o'zingni bos, hammasi yaxshi do'stim. Joni, yordam ber. Hammasi joyida. Omon qolgan. London, AQSh elchixonasi, 29-dekabr, ertalabki soat 8:15. Bular viza markazidan. Ularni tekshir. Merdak, Elvin. Pervel, Robert, Sue, Joyce, Rosenbaum, Naomi. Salom, ishlab qoling. Bugun zo'rga turdi. Bu yana kim bo'ldi? Kate Abbott. Yangi xavfsizlik zobiti. Muhim so'rovnoma ekan. Tekshirib ko'r. Yaxshi. Uzr sali. Nima gap o'zi? Xavfsizlik qoidasi buzilgan. Iltimos, hamma majlislar zaliga borsin. Nero Franks,
Malta fuqarosi. Dam olish kunlarida Hitrovdan Chicagoga uchadigan Oceanic Airlines reisiga chiqmoqchi bo'lgan. Franks pasportini ko'rsatganda signalizatsiya ishlab ketgan, yangi raqamli maxsus belgilar bo'lmagan. Franks yashirinish ko'ringan, Mi-5 uni xudkush terrorchi degan xayolda otib tashlagan. Qaranglar. Nero Franks muqaddam sudlanmagan olim bo'lgan. Nemislarga qarashli kimyo zavodida ishlagan. Yonilg'i gazli o'q-dorilar bo'yicha mutaxassis sanalgan Britaniya va nemislar terrorchilar bilan aloqalarini aniqlashga urinyapti, lekin hozircha samarasiz. Xullas, muammo quyidagicha. Endi düşmanlar vizani soxtalashtirish mumkin emasligini bilishadi. Demak, sizlar beradigan haqiqiy vizani olishga urinib ko'rishadi. Britaniya xavfsizlik xizmati bilan hamkorlik qilyapmiz, lekin byudjetni qisqartirishgan. Qolaversa o'zimizni terrorchilar ham yetib ortyapti. Faqat sizlardan iltimos, hammani dushmanga chiqarib qo'ymanglar. Ariza beruvchilarning 90% beozor odamlar. Meni qolgan 10% tashvishga solyapti. O'zingizga yoqmagan har qanday qog'ozni shu zahoti Keytga olib boring. U Washingtonda shunday ishlar bilan shug'ullangan. Sam aytmoqchiki, jinoyatchiga viza bersak ham faqat men berganim ma'qul ekan. Meni ayniqsa ilm-fan sohasida ishlaydigan odamlar, kimyogarlar, gaz bo'yicha mutaxassislar qiziqtiradi. Savollar bormi? Mayli bolalar, ishlanglar. Yaxshi xonim, ertaga viza tayyor bo'ladi. Times Square'da sharni qanday tushirishlarini hech qachon ko'rmaganman. Qo'shma Shtatlarga tashrifingiz maroqli o'tsin, opajon. Rahmat. Men bilan ozodlik haykalini ko'rgani borasizmi? Ha, albatta. Nima? Tashrifingiz maroqli o'tsin. Rahmat, yaxshi qoling. Terapevt, farmatsevtika sanoati uchun gazlar. Aftidan senga mijoz bor shekilli. Naomi Rosenbaum. Doktor Balin, xayrli kun. Menga hujjatlar joyida deyishdi. Ko'p vaqtni olmaydi. Ruminiya fuqarosi. Qo'shma Shtatlarga tashrifdan maqsad tibbiyot konferensiyasi. Ha. Bu konferensiya pediatrlar uchun ekan, axir siz terapevtsiz-ku. Yangi ko'chib kelgan muhojirlar uchun shifoxonada ishlayman. Ularning aksariyati bolalar. Doktor Balin, bu yerda aytilishicha, siz Vickers Pharmaceuticalsda maslahatchi ekansiz. Nega ulardan xat yo'q? Ishga kirganimga endi bir necha oy bo'lgan. Muammo bormi? Ochig'i yo'q degan umiddaman. Menga faylni ko'rsating. Hali tekshiryapman. Bir soniyaga. Sizningcha terapevt qo'shimchasiga kimyogar to'satdan pediatrlar konferensiyasiga borishga qaror qilgan haqida. Maslahatchi sifatida qo'shimcha pul topishini hech qanaqa yomon joyi yo'q. Qolaversa Naomi uni allaqachon tekshirdi. Balinda hammasi buni men hal qilaman. Quloq soling, bilaman, Vashingtonlik mansabdorlardan. Men bu yerga dam olgani kelganim yo'q. Hatto odam kam bo'lganda ham biz sekin ishlayapmiz. Xodimlar yetishmayapti. Hujjatlarni xavfsizlik bo'limi olib ketganda odamlar samolyotdan qolib ketyapti. Elchi bilan orangiz buzilishini xohlayapsiz shekilli. Faqat o'z ishimni qilyapman, Bill. Xuddi bizdek. Jiddiy muammo bor. Washingtondan xavfsizlik bo'yicha yangi ekspert keldi. Ismi Kate Abbott. U Vickers haqida biladi. Viza berishmadimi? Tildan qiyiq axtaryapti. O'zim guvohman. Uni o'zim bir yoqli qilaman. Buyurtma bo'yicha soatlar. Marhamat, bu yoqqa. Kelganing yaxshi bo'ldi. Buni ko'rishingiz kerak.
او بلن ارتگه شغلنه من سیز نه تدبر اینگیز بار لیزه گالریه است کورگزمه Liza, salom. Uzr, kech qoldim. Qo'yaver, chiqsi yo'q. Senga ham atab qo'ygan narsalarim bor. Yurishkarga kelaman. Baribir yaxshisanda. Xo'sh, qalay o'tdi? Aytsam ishonmaysan. Hamma suratlarim sotilib ketdi. Nahotki. Ha. Senga shuni qoldirdim. O'zga olamlarni juda yaxshi ko'rasan-ku. Rahmat. Oho. Demak, faqat ishmi? Hammasi chalkashib ketdi. Senda hammasi maxfiya. Bir ham chiroyli ekan. Yaqinda viza olgan olimlar. Mushketyorlar hamisha birga. Dunyoga nazardan tabrik. Samodagi yangi uchrashuv. Viza olishdi. Ketman. Bemahalda qo'ng'iroq qilganim uchun uzr. Hech qisi yo'q, nimadir bo'ldimi? Sen viza bergan kishini eslaysanmi? Fazli Samir degan Shri-Lankalik olim. Ha, bil failni olib ketganida uni men tekshirganman. Nega? Meni ishga qo'yib tashlamoqchiligini aytgandi. Xo'p, yaxshi. Katta rahmat. Xayr.
doktor Balan chindan ham bizdan tavsiya nomasi so'ragan. Lekin so'rov nomasi qayerdadir yo'qolib qoldi. Kotibadan topib kelishni so'rayman. Uni ishonchlilik darajasi bo'yicha tekshirish natijalarini ko'rsam bo'ladimi? Bu yerda nima bo'lyapti? Hech narsa, shunchaki ko'rgim kelyapti. Hozir tushuntiraman. Agar siz Britaniya mudofaa vazirligi xavfsizlik qoidalari haqida tasavvurga ega bo'lganingizda edi. Men sizlarga dushman emasman-ku. Ishonchlilik haqida so'z ochishdan avval ichki ishlardan yozma ruxsatnoma olishingiz kerak. Doktor Perry, men ketishingiz kerak. Inspektor Andersonni taklif qiling. Salom azizam. Nima bo'ldi? Menga shu oydagi vizalar ro'yxati kerak. Yaxshi. Kirish taqiqlanadi. Senga ruxsat yo'q. Parker qo'ng'iroq qilishni unutgan shekilli. Sen unga eslatib qo'y. Ha. Oy. Xayr. Xayr. Ko'rishguncha. Meni chaqirdingmi? Ebit xonim, terrorizmga qarshi kurash bo'limidagi inspektor Paul Andersonni tanisizmi? Xayrli tong. Nega siz Britaniya fuqarosi doktor Emil Balanning ishonchliligi bilan qiziqyapsiz? U Qo'shma Shtatlarga viza olmoqchi. Va siz avval men bilan bog'lanmay, boshlig'ini tergov qilish uchun ishxonasiga bordingiz. To'g'rimi? Viza doktor Balanga bugun kerak. Shunday qilsam tezroq bo'ladi. Vakolatli organlarni aylanib o'tibman. Muammo nimada, Paul? Kompaniya direktori shaxsan menga qo'ng'iroq qilib, Abbott xonimning o'rinsiz savollaridan shikoyat qildi. Keyin do'stiga, ichki ishlar vaziriga qo'ng'iroq qildi. U mendan o'sha odam allaqachon viza oldimi deb so'radi. Olmadi. Nima bo'ldi? Elchi xonim. Inspektor, men ishlarim qoldi. Kelishingizni bilmasdim. O'zim ham bilmasdim. Ichki ishlar vaziri qo'ng'iroq qildi. Xo'sh, qanday muammo? Men tergov tafsilotlarini oshkor qila olmayman. U yirik siyosiy aloqalarga ega malakali tibbiyot xodimi. Rostdan buni davlat xavfsizligiga qandaydir daxli bormi? Sen? U aytmaydi. Men ham unga qo'shilaman. Bu haqda ichki ishlar vaziriga yetkazaman. Lekin siz o'sha Balan haqida bir narsani bilib qo'yishingiz kerak. 2 yil avval uning ayoli Qo'shma Shtatlarda davolanish uchun shoshilinch vizaga ariza bergan. Afsuski, qaysidir qog'ozbos allaqanday hujjatlar yetishmasligini ro'kach qilgani bois ayoli vafot etgan. Hozirgi vaziyatda beva erkakni to'g'ri tushunsangiz ham bo'lardi, Abbott xonim. Ijozatingiz bilan. Tabriklayman. Katta doiralarda o'zingizga dushman orttiryapsiz. Bo'sh kelmang. Sem. Vaziyatni o'zing nazorat qil. Tuzukmisan? Ha. Yonimni olganing uchun rahmat. Xavotiring bejiz emasligiga ishonaman. Yo'q, qo'ysangchi. Keyin yuzni aniqlash dasturini ishga tushiraman. Bo'ldi, bo'ldi, o'zing shunchaki olmagachi. Bill, sizni bir daqiqaga mumkinmi? Ha, lekin tushunmadim. O'g'il bola edi. Yaxshi jonim, Kate, uzr javob berishim kerak. Restoranda ko'rishamiz. Yaxshi. Mayli, uchrashguncha. Uchrashguncha. Ko'rishguncha. Qornim juda ochib ketdi. Tezroq boring, qizlar. Robert, menga qara. Albatta. Xo'p, tushundim. Belgilangan 5 ta faylni butunlay o'chirib tashlash.
Barcha fayl o'chirib tashlandi. Rahmat do'stim. Yigit kishi qardoyi o'ziga ishongan bo'lishga. Juda qiziq. Masalan, menga o'xshab. Voy, qo'ysang kechirasan. Olib keling, chaqqonroq. Chaqqonroq, chaqqonroq deyapman. Marhamat. Rahmat. Sizdan keyin. Tezroq deyapman. Hozir, hozir. Bu bizni stol. Ajoyib. Ha, ajoyib. Chiroyliligini qaranglar. Naomi, avval bu yerga kelmaganmisan? Yo'qmi? Ha. Rostdan hammasi hayratlanarli. Oho. Bill olib ketgan fayllar nima bo'ldi, Naomi? Bugun uni tug'ilgan kuni. Bu yerga vaqti cho'g'li uchun keldik. Au, adashmasam o'rdak buyurtma qilgan. Bo'pti. Chakki emas. Biz 6 kishimiz. Shoshmanglar. Bill uchun sovg'a oldinglarmi? Nima? Sen olishing kerak edi-yu. Vin sen olgansan deb o'ylayman. Ayni menga to'nka menga. Bo'pti bolalar, pul yig'amiz. Shu yetadimi? Tushunaman. Lekin tekinga ovqatlanamiz. Salom, sovg'a olmoqchi edim. Chiroyli ekan. Ha, tanlovda tashmadingiz. Hozir o'ra beraman. Rahmat. Bilmaysizmi, bo'lasan? Taxminan 65. Mana, eng yaxshi qismi. Nima aytyapsan? Biz şunu yiyemiz mi? Jirkanç emas mı? Rahmat. Yordam bering. Naomi. Elvin. Joyce. Yordam bering. Bu yerda yaralanganlar bor.
Ebet aman kaldı. Kayırdı. Aman kalgeler yoruk naması gel. Sasat hareketten yattı. Ular düşün görüyor. Seni aman kalışı yol koyma. Nima yangiliklar, Sally? Restoranda portlash ro'y berdi. Hozir u yer xuddi jang maydoniga o'xshaydi. Gaz chiqqanmi? Birinchi qo'ng'iroq qilgan guvoh bomba haqida xabar berdi. Video tasvirlarini olishga urinyapman. Qayerda bo'lgan o'zi? Bizdan ikki mavzer narida. Biznikilardan hech kim yo'qmidi? Viza bo'limidagilar Bilni Gastinsga chaqirgan. Ey xudoyim, ishlari qachon-ku? Amerika elchixonasidanmiz. Tushunarlis. Zabillarni bu yoqqa olib keling. Bu yerda qancha ishlashadi? Bir kun. Nechta qurbon bor? Siznikilardan 4 ta. 2 ta ofitsiant, shisha buyumlar do'kon sotuvchisi, 5 ta yo'lovchi. Yana 10 dan ortiq odam yaralangan. Portlash xodimlaringiz o'tirgan stol yaqinida ro'y berdi. Javobgarlikni kim bo'yniga oldi? Hech kim. Portlash tufayli restoran yaqinidagi aksariyat kuzatuv kameralari ishdan chiqqan. Video yozuv bo'ladimi yo'qmi bilmayman. U yerda hamma bormidi? Buni do'kondan topishdi. Aftidan portlash paytida Ebbot o'sha yerda bo'lgan. Xalok bo'lgan deb o'ylaysizmi? U hech qayerda yo'q. Robert, Elvin, Naomi. Hammasi halok bo'ldi. Bill Tobut ham o'sha yerda bo'lishi kerak edi. U telefonga javob bergan uchun kech qoldi. Bundan chiqdi hozir elchixonadan restoranga boradigan yo'lda bo'lishi kerak. Bill bilan Kate'ni identifikatsiya kartalarini kuzatib tur. Yaxshi. Qidiruv guruhidan xabar qilishdi. Ebit hech qayerda yo'q. Bu haqda bizga nimalar ma'lum? Oilada yolg'iz farzand. Montana shtatida katta bo'lgan, ota-onasi vafot etgan. Stanford universitetida o'qigan, keyin London universitetida aspiranturada o'qigan. Davlat departamentida ish izlagan, keyin esa diplomatik xavfsizlikka ishga kirgan. 2000-yilda Amerika elchixonasida terakt rejasini mustaqil ochib bergan. Tushunarli. Shaharni yaxshi biladi va o'z ishini ustasi. Men bilmaydigan narsalarni gapir. U shunchaki mutaxassis emas. Londonga duch kelgan odamni jo'natishmaydi. Jami 4 ta tilni, jumladan rus, arab va xitoy tillarini biladi. Nerbidanmi? Noma'lum. Bo'pti. Murdasi topilmaguncha uni tirik deb hisoblaymiz. Demak, u guvoh. Ehtimol gumondor ham. U haqda ma'lumotlarni politsiya, MI5 va matbuotga ber. Agar yaralanib ko'chalarda yurgan bo'lsa, uni kuzatuv kameralarida payqashadi. Yo'q, ko'zga tashlanmaydi. Uning do'stlari, ayniqsa rassom Liza Kar ustidan kuzatuv o'rnatdi. Albatta, o'sha bilan aloqaga chiqishi mumkin. Keytni kartasini aniqladim, lekin signal uzilib qolyapti. Bo'yicha bog'dagi xavfsiz joyga ketyapti. To'lbit allaqachon o'sha yerda. Birinchi daqiqadan so'ng o'sha yerda bo'laman. Voy chiroyliligini. Xayriyat omon ekansan. Ha, Bill, ularning hammasi halok bo'ldi. Bilaman, bilaman. Bo'ldi, bu yoqqa yur. Ularni qutqarishga urindim, lekin hech narsa qila olmadim. Bu yoqqa yur. Ularni qutqarishga urindim. Bilaman, tinchlan. U yerda bitta odam bor edi, qo'lida to'pponchasi bilan. Ichida meni. Bu yaralash nima qilarding? Bill, endi meni boshqa ilojim yo'q. Kate. Bill. O'q ovozi eshitildi. Rostdan o'q ovozi edi. Senga shunday tuyulgan. Bu yoqqa qara, bu yoqqa qara. Ko'ryapsanmi?
Peki. Kaçınlar. Kolunda kural var. Arkaya. Ben hiç nasıl kılmadım. O zaman... Politiki kontrol edin. Yerge yat. Gari, yakaki. Bunu gördünler mi? Yerge yatınlar. Kuralı var eken. Yerge yardan biriler. Polisi çakırın. Ha. Lancaster Gate. Ha, odam yaralangan. Alo. Uzur. Alo. Min lanet. Guvohlar Ebbotning qo'lida to'pponcha ko'rishgan. Tolbot esa favora tomonga sudralgan. Bu safar bizda hodisa videosi bor. Iltimos, Paul. Menga uni topishga imkon ber. Kechirasan, menda buyruq bor. Quloq sol, bilaman, odamlaringizni guvohnomadagi chip orqali kuzata olasiz. Shu tariqa Tolbot bilan Ebbot shu yerdaligini bilasan. Bilni kartikasi. Biz uni topamiz. Hozir boshqa narsani aytmoqchiman. Agar Ebbotning guvohnomasi yonida bo'lsa, uni topasizlar. Shu zahoti men bilan bog'laning. O'spirinning videosi internetda shov-shuv bo'lyapti. Uni ichki ishlar vaziri ham ko'rgan. Endi uni qotillikda gumon qilib qidirishyapti. Terakt bo'yicha ham so'roq qilishmoqchi. Keyitda diplomatik daxlsizlik bor. Bunga haqqingiz yo'q. Unga o'xshagan odamlar bilan tavakkal qila olmaymiz. Kering. Kimsan? Trevorman. Fred bilan ishlayman. Men faqat Fred bilan ishlayman. Ishni yop. U kasal bo'lib qoldi. Sizga yordam kerakmi yo'qmi? Signal faollashdi. Shunday ekan, tezlashtir. Sali, kartani topa oldingmi? Tolbotning kartasini olib ketgan shekilli. U odam uzoqlashyapti. Hozir Rasos Square yaqinida harakatlanmay turibdi. Keytning kartasi bilan muammo bor. Chip shikastlangan shekilli. Uni oxirgi marta qayerda ko'rishgan? Kerrison Street yaqinidagi Lems Marketda. Uni faqat biz topishimiz mumkinmi? Shubhasiz. Faqat sen bilan men. Uni topish kerak, Sali. Shunday qilishini Anderson intiqlik bilan kutyapti. Shu zahoti maxsus kuchlar bilan yetib keladi. Keyt nima qilishini biladisim. Tolbotni chipini topish muhimroq. Chipni olib ketgan odam bog'da aslida nima bo'lganini biladi. Dubaydagi mushakbozlik. O'sha siz edingiz, to'g'rimi? Endi har qanday shunaqa chipni kuzata olasiz. Ikkinchi buyumcha. Xavfsizlik xizmati tomonidan ixtiro qilingan. U tezkor aloqa tizimiga kirish uchun kerak. Bekor Dubay haqida so'rading. Ah.
Vatikan shimolidagi italyan bog'iga qilamiz. Yaqindagina bu yerda. Sali? Politsiya ketni qo'lga olish haqida order berdi. Shu atrofdagi mashhur restoranda portlash yuz berdi. Bu Sam Parker. Xabaringizni qoldiring. Jin ursin. Yil to'lbati chipidagi signal 5 daqiqa qolib yo'qoldi. Bu ne var? Uşak seçildi. Hazır kayırdın yine için gerek. Kate. Kate. Ben mukaddelemez ben. Yok, fakat murda topdim. Nima? Yaxshisayt, ketdirmagan. 2 daqiqa avval qo'ng'iroq qildi. Qo'ng'iroq joyi. Men aniqlashga ulgurmadim. Sen endi bu yoqqa qayt. Elchi xonimizni ko'ziga qon tutdi. Aftidan Ebbotni qo'ldan chiqardi. Tezkor guruhga ayt, shoshilishmasin. Ko'raylikchi, bu mehmonxonada qiziq nima bor ekan. Menga ishonishingiz uchun nima qilay? Yo'q, iltimos, quloq soling. Faqat bitta qo'ng'iroq. Hozir. Qarang, bu sovg'a. Qimmat turadi. Tushunarlimi? Iltimos. Faqat shahar ichida. Yaxshi. Alo, bu menman. Kit, yangiliklarni ko'rdim, hozir qayerda? Liza, iltimos, menga kiyim bilan pul kerak. Yaxshi, menga borib kelaman. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu xavfli. O'zingni kiyimlaringdan olib kela olasanmi? Qayerga? Odamlar ko'p joyga. Sant Pankras bekatiga, bozor yaqinida 2 soatdan keyin ko'rishamiz. Gazni tarkibi qanaqa? Gidrogen, metan va ftor aralashmasi. Nyu-Yorkdagi hajmi 4 baravar katta bo'ladi. Natijasi ham. Ishga tushirish uchun zarur tavsiflarga mos keladi. Qiziq, nima uchun Nyu-Yorkda detonatordan foydalanishmaydi? Yirik tadbirlarda politsiyachilar mitti radiatsiya detektorlarini olib yurishadi. Yana o'rgatilgan itlar bilan maxsus bo'lim ham arzimagan tahdid paydo bo'lishi bilan, hatto u soxta bo'lsa ham, politsiyaning birinchi ishi aloqa o'rnatish. Radio chastotalarni yo'qotish, mobil aloqa minoralarini o'chirib qo'yish bo'ladi. Yana 500 metr radiusda snayperlarni joylashtirishadi. Shunga men ulardan ham uzoqroqda o'q uzishga majburman. Qoldi do'stim. Endi anavi qiz qoldi. Asosiysi yukumni Nyu-Yorkka yetkazib bering. Shu yetarli.
Katta rahmat. Imkon topishingizga qo'ng'iroq qiling. Hamlasidagi ko'p qavatli bino vayronaga. Rahmat. Menga qanday yangiliklar bor, Marin? Prezident javob talab qilyapti. Hozirgina Buyuk Britaniya ichki ishlar vaziri bilan gaplashdim. Ular uni topisha olmagan. Chipi portlash vaqtida shikastlangan, uni yo'qotib qo'ydik. Ammo signal tiklangan taqdirda ham inglizlar darrov izimizga tushadi. Agar Abbott bilan ko'rishib ko'rinsam, uni o'zim Andersonning qo'liga topshirgan bo'laman. Sam, u gumondor. Billni o'limiga Kate'ning daxli yo'q. Gapir. Ertalab Kate buroy ichida berilgan vizalar ro'yxatini so'radi. Flash kartada talabgorlarning tekshirilgan ma'lumotlari bilan hujjatlari bor. Agar xavfsizlik tizimi buzilishidan shubhalansak, biz avvalo shu axborotni ko'rib chiqamiz. Unga siz ruxsat bergan ekansiz. To'g'rimi? Yo'q. Zaxira tizimichi? Gap shundaki, bugun 5ta faylni o'chirishgan, tizimga bitni kartasidan kirilgan. Undan ham battar. Nazorat jurnalini tekshirdik. Abbott ko'pincha kechasi hech kim bo'lmagan paytda ishlagan. Ehtimol kimnidir mamlakatga kirishiga yordam beradigan hujjatni tayyorlab, keyin o'chirib tashlagan. Sizlarga shuni eslatib qo'ymoqchiman. 5 hafta avval uni ajoyib tavsiyanomalar bilan jo'natishgan. Chunki bizga eng yaxshi xodim kerak edi. Yanglishmasam, u sizning himoyangizda edi. Garchi buni hozir inkor etsangiz ham. Men undan shubhalanardim, lekin siz haqsiz. U noyob xodim. Ha, faqat biz uchun emas. Bularni hammasi qirt bemanilik. Qo'rquv bosgan qalbingizni tubida buni his qilyapsiz. Biz eng yaxshi xodimlarimizdan yomon narsada shubhalanmaymiz. Birinchi xatar alomatida yo'q, ularni yolg'iz qoldirmasligimiz aniq. Ammo eng avvalo ishtiyoq haqida unutmaymiz. Keyitda esa ishtiyoqning cheki yo'q. U 11 sentyabrda yaqin do'stlarini yo'qotdi. Unda aytchi, nega qochib yuribdi? Çıktı. King's Cross, St. Pancras, Russell Square. Kate Khan'a. Oxirgi marta signal Leicester Square'dan olingan edi. Bunga ham 10 daqiqa bo'ldi. Zo'r aniqlash mumkin edi. Ey xudoyim, rangingda rang yo'q, qalaysan? Bardammisan? Andersonni aloqalarini kuzatyapmiz. Odamlari hamma yoqda izg'ayapti, lekin hozircha samarasiz. Tepada nima bo'ldi? Keytni tutib kelishimni xohlashyapti. Agar kerak bo'lsa, Andersondan foydalandi ishda. Andersonni laboratoriyasidan qanday olganimni so'rama. Bomba xrom izlarini qoldirgan. Biz ularni ko'rmadik. Parijdan 2 yil avval. Soat soz. Endi u ham o'zini boshqacha atayotgandir. Viza bo'limidagilarga o'lim tilaganlar eng yaxshi mutaxassisni yollashgan. U o'zini plastik operatsiya qildirgan. Hozir qanday ko'rinishda ekanligi noma'lum. U St. Pancras bekatida. Tavakkal qilishga to'g'ri keladi. Abbottning dugonasi qayerda? Yusuf Roddan St. Pancras bekatiga qarab burildi. Undan ko'z uzmanglar. Hozir yetib boraman. Tushayotgan yo'lovchilarga yo'l bering. Iltimos, tushayotgan yo'lovchilarga yo'l bering. Jamoaviy xavfsizlikni ta'minlash maqsadida har bir bekatga kuzatuv kameralari o'rnatilgan. Thank you.
xavfsizlikka tahdid. Qaytaraman, xavfsizlikka tahdid. Liza, shimoli sharqiy kirish joyida gumondor xudkush terrorchi turibdi. Shikashamiz, chaqirroq, tezroq, tezroq. To'xta, ketdik. Keyt, nima gap o'zi? Pul olib keldingmi? Olib keldingmi? Keyt, aytsang-chi, o'zi nimalar bo'lyapti? Shu yerda bo'l. Aytishmaguncha umuman chiqma. Nima? Keyt! Kecha menga yordam berish imkoning bor edi. Ortimizdan borishiga yo'l qo'ymang. Yozuvlar to'la oddiy chiqish yo'lidan chiqadimi? Bu yerda boshqa ko'plab chiqish yo'llari ham bor. Qisqasi uni qo'ldan chiqardik.
bilsen-chi. Aybdor emasligimni bilasan-ku. Qo'lga tushding. Rostdan ham restorandagi portlashdan keyin sen ko'rgan odam o'shami? Ha, yana bog'da Bill meni o'ldirmoqchi bo'lgandan keyin. Bu yerdan ham seni topadi. Kartangni ber. Qayerdaligini bilishlari shart emas. Seningcha o'tinimsiz kuzatyaptimi? Sen kim o? Uni soatsoz deyishadi. Dunyodagi eng xavfli qotillardan biri. Hammasi joydami? Kelishimni qayerdan bilding? Bilmagandim. Shunchaki javob olgani keldim. Hayotimizda nima qilyapmiz? Ishga yuragimni bergandim. Endi esa kimman? Gumondorman, nishonman. Ikkalasi ham. Biz buni mamlakatimizning azaliy qadriyatlariga ishonganimiz uchun qilyapmiz. Fuqarolarimizni, do'stlarimizni himoya qilishimiz shartligi uchun. Hozir o'zimni himoya qilishim kerak. To'g'ri o'ylayapsan. Nima bu? Go'idan olgan flash karta. O'tgan oy 600 ta arizani ko'rib chiqishgan. Bill ulardan shaxsan 5 tasiga, jumladan ballonni hujjatlariga aralashgan. Har bir ish bilan 4 ta odam bitta shug'ullangan. Men savol berishni boshlaganimda esa shunchaki haydab yubordi. Ariza beruvchilar o'rtasida qanday aloqa bor? Hozircha bilmayman. Lekin ballon yonuvchan gazlar bo'yicha mutaxassisligini bilaman. Balki Bill javobni bilgandir. Bog'da Bill menga g'alati gap aytdi. Endi boshqa ilojim yo'q dedi. U bosim o'tkazish vositasi sifatida ma'lumotni saqlab qo'yish kerak edi. Yotoqxona eshigiga qulf osishning nima keragi bor? Salom, kichkintoy. Ey xudoyim. Bu Billning o'g'limi? Ha. Joni Afg'onistonda halok bo'lgan. Bularning hammasi negadir mantiqsiz. Bill xuddi o'g'li istalgan paytda qaytib kelishini kutgandik. Qidiramiz. Hamma yo'ldan. Joni shu paytgacha tirik bo'lgan.
Senin için imkon var mı? İhtimaldan yiroq. Qarashini ko'ryapsan mı? Narkotik ta'sirida uni faqat video yozib olish uchun tirik saqlashgan. Kimni o'g'li ekanligini qanday qilib bilishgan? Umuman bilni o'zi. Ularda harbiy ma'lumotlarga kira oladigan odam bor. Aftidan ma'lumotlarni bazaga kiritadigan allaqanday odamni o'zlariga oldirib olishgan. Otasi Bill ekanligini bilishgach, tahdid bilan o'z talablarini bajarishga kirishgan. Shunday ekan, Billning harakatlarini tushunsa bo'ladi. Lekin o'qlab bo'lmaydi. Axir bu odamlarni shtatlarga jo'natib, hujjatlar bilan ishlagan hammani yo'q qilish faqat vaqt masalasi edi. Ularni o'ldirgan yaramas esa meni izimga tushdi. Soz, Billga o'xshagan piyodalar bilan ishlamaydi. U Billning o'g'li kimni qo'lida bo'lsa, o'shalar bilan ishlaydi. Balindan tashqari yana 4tasi bo'lgan, deyapsanmi? Ha, ularni barchasi allaqachon Amerikada. Ishga kirishish kerak. Archer bizni kutib olishini aytaman. Qani bo'la qol. Nima bo'ldi? Ketishimiz kerak. Sam. Kate. Kate. Anderson var. Telefonda Krem bilan gaplashyapti. Elchixonim. Hozir Bill Tolbot uydaman. Sam Parker jiddiy jarohatlangan. Ey xudoyim. Guvohlar Ebat qanday qochayotganini ko'rishgan. Biz uni qo'xnomasini topdik. O'zi hozir qayerda? Bilmaymiz. Agar uni ko'rsangiz, ikkilanib o'tirmang. Tushundingizmi? Tushunarli. Qancha ko'p yashasa, shuncha ko'p odam halok bo'ladi. Kate? Shu yerdaman. Afsusdaman. Uni o'ldirishga uringan odamni sen deb o'ylash. Nima? Bu bo'xton. Men ishxonaga borishim kerak. Yertoliga tushishim kerak. Binoni to'liq qurshab olishgan. Boshqa ilojim yo'q. Quloq sol. Bu yer piyoda askarlarga to'la. Lekin men aytolmasman. Fitna masalasida ham haqman. Qanday bo'lmasin meni kiritishing shart. Qadar tezlash.
binasındaki hafızlık kısmı bızıldı. Tezrak! Heathrow'dan New York'a parvoz. 30. dekabr 17:15. Koşma ştatlarına terörçü uçup gidiyipti. Emil Balın. Onda Rumunya pasportu var. Heathrow'dan Kennedy nomidagi aeroportga 428. reis. Ular onu to'xtatishi kerak, Sally. Ebbet'nin resmini London'daki hamma aeroport ve vokzallarga tarqating. Xo'sh, Salih nima bo'ldi? John Kennedy nomidagi xalqaro aeroport. New York, kechki soat 21:35. Pasportingizni ko'rsating. Tashrifingizdan maqsad, doktor? Tibbiyot bo'yicha konferensiya. Agar zudlik bilan ishga kirishsak, ballarni to'xtatish mumkin, elchi xonim. Yo'q. Ebbet nimalar qilayotganini ko'rmayapsizmi? Uni emas, soyasini ortidan qo'llashimizni xohlayapti. Uçuşingiz kerak edi-ku. Uçup ketaman deb o'ylamayman. Jin ursin nimalar deyapsiz? Mitti portlashga munosabatingizdan menga ko'p narsa oydinlashdi. Ko'zlaringiz chaqnagan payt men ularda ochko'zlikni ko'rdim. Millionlab odamlar qon to'kib pul topadi. Tez kunlarda New York ko'chalarida daryo qon oqadi, shunday emasmi? Xuddi 11 sentyabrdan keyingidek. Lekin New York birjasi yana ochilganda bozorga qarshi pul tikkanlar katta o'ljaga ega bo'ldi. Bu shunchaki terakt emas. Qo'rqoqlarcha siyosiy bayonot ham emas. Balan xotin uchun o'ch olmoqchi, ammo sen uchun pul muhim ko'rinadi. Men 100 milliard dollarni shunchaki pul demagan bo'lardim. Agar men uchmasam sariq chaqa ham ololmaysan. Nima xohlaysan? Yarmini. Birjalar yana ochilganda bir kunda oladigan olam shumul daromadingni shunchaki teng yarmini. Qiz o'ldimi? Xavfsizlik nuqtai nazaridan yuklaringizni qarovsiz qoldirmaslikni so'raymiz. Qarovsiz qoldirilgan yuklar olib tashlanadi va yo'q qilinishi mumkin. Bularni ham olaman. Mayli, yaxshi. Liza Kar. Marhamat. Rahmat. Arzimaydi. Rahmat. Lo
London, Paris. Samolyotga chiqish 15 daqiqadan keyin boshlanadi, Xarisma xonim. Salom. Salom. London, New York. Bir tomongami, Xarisma xonim? Ha. Tuzukmisiz, xonim? Yaqinim qazo qildi. Parvozingiz xotirjam o'tsin. Rahmat. Kechirasiz, sizga nimadir kerakmi? Yo'q, rahmat. Vizaga talabgor shaxslarning ish beruvchilar bo'yicha qidiruv. Negadir juda cho'zilib ketdi. Qo'limdan kelgancha harakat qilyapman, elchixonim. Ma'zur tutasiz, xonim, noutbukni o'chirib qo'ying. Umumiy ish beruvchi Fonstein Pharmaceutical kompaniyalarini izlash. Xonim, mana o'chiryapman. Men jo'natgan fayllarni ko'rib chiq. Kayt Ebbottdan xat. Men faqat senga ishonaman. O'limimizni xohlayapti. Aqlga sig'mayapti, nega Parij? Ebbottni u yerda na tajriba na do'stlari bor. Uchishni nima keragi bor edi? Poyezdda ketsa xavfsizroq emasmidi? Yo'q, Nyu-Yorkka uchyapti. Keringiz bilan. Rahmat. Shunchaki buzib kirmagan. Ebbot xavfsizlik zobiti. Demak, jiddiy xavf bor. Uni darhol. Sizni tushundim, elchixonim. Diqqat, favqulodda holat. Nima? Favqulodda holat. Ketdik. Amerika pasporti, raqami 212-635-50. Gumondor Amy Harrison ismidan foydalangan. USS 827 reys. Haqiqiy ismi Katrin Ebbot. Rasmini jo'natyapman. Jameson immigratsiya xizmatiga barcha ma'lumotni jo'nat. Miller, rasmi kelganda hammaga tarqatinglar. Xo'p bo'ladi. Nimaga? Kuzatuv kameralarini sinchiklab ko'zdan kechiring. Uni hamma joydan qidiringlar. O'ta hushyor bo'linglar. Tushunarlimi? Qizil hududda to'xtamang. Takrorlayman. Qizil hududda to'xtamang. Ehtiyot bo'ling, xonim. Endi Nyu-Yorkdasiz. Taksi kerakmi, xonim? Siz lo'lisiz, to'g'rimi? Men yakka tadbirkorman. 14 yillik tajribam bor. Demak, litsenziyangiz ham radio aloqangiz ham yo'q. Iltimos, menda politsiya bilan muammo bo'lishini xohlamayman. Unda biz ikkitamiz. Bir kunga 500 dollar. Naqdmi? Kelishdik. Axir yaqinda yangi yil-ku. Bo'pti, ketdik. Ketdik. Quyi Manhattanda bitta manzil bor. Tushundim. Qizil 3% ga oshiriladi. Yashil avvalgi darajada ushlab turiladi. Sariq 1% ga kamaytiriladi. Asta-sekin shu darajada saqlab turamiz. Va to'xtaymiz. Silindr yopilsin.
sisterna bilan jihozlardan xavotir olmang. Asosiysi qolganlarni to'plang. Men yuklarga qarab turaman. BQA bo'ylab Brooklyn ko'prigiga qarab yurib. Juda yaxshi. Biror narsa ko'rdingiz kelyaptimi? Televizor ham bor. Times Square'da yangi yilini nishonlash uchun jadal tayyorgarlik ko'rilayotgan joydan to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Barchangiz ko'rib turganingizdek, yil davomida shu yerda bo'lgan mashhur yangi yil shari ayni paytda joyda emas. Uni yangi chiroqlar qanday ishlayotganini tekshirish uchun olib ketishgan. Shoshmang. Ana. O'tkazmaydigan kristallar mavjud bo'lib, ularning har biri 10-15 santimetr kattalikda. Illuminatsiya jami 32 chiroqdan iborat. Shar qizib ketmasligi uchun uni ustiga mustahkamlashdan avval sovituvchi gaz bilan to'ldirishadi. Rejam o'zgardi. Times Square'ga boramiz. Times Square, New York, yangi yil arafasida. Yarim tungacha 28 daqiqa vaqt bor. Hujjatingiz. Yaxshi, o'ting. Rahmat. Yangi yiling. Rahmat, sizni ham. Tezroq yura olasizmi? Bo'lmasam-chi. Qasar. Kechirasiz xonim, bu yoqqa mashinada kirish mumkin emas. Yaxshi, men shu yerda tushaman. Eski yilning so'nggi daqiqalari. Yangi yil bilan. Siz nimani his qilyapsiz? Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Yangi yil muborak bo'lsin. Yashasin. Rahmat.
Yok, yok, yok. Yurdayım. Tezrak. Kanı böyle kal. Ne bana da kıdır yapsız mı? Hazır ikide erkek kaysa öge kırdı. 1500 birinci gel. Yordam verin. Polisyonu çakırın. Kanı kızmat kızı uğrak kılın. Şaşırış gerek. 5 dakikadan kamroq vaqt qoldi. Sabrinchi nima yapti? Men bu lahzani 10 yil kutdim. Amerikaliklar yovuz qilmishlar uchun javob berishadi. Portlash radiusi qancha? Bu yergacha kelmaydi. Yaxshi. Qo'lingni ko'tar. Evet. Evet. Seni soruş yaptı.
Alo. Ko'ngling shuni sezgan ekan-da. Tirik ekansan. Ha, aytishlaricha sen ham. Deyarli. Mana hayotimiz bilan nima qilamiz? Ha. Shunday. Sentyabrdan so'ng Amerika huquq tartibot idoralari birgina Nyu-York shahrini o'zida 53 ta teraktni oldini olishdi.